Shahar Guliston kvadrat domlarda 2 qavatli domlarda joylashgan birinchi etajdan ushbu bir xonali uy ijaraga beriladi. Xonadonni ko'rib turibsiz. Kirganda mehmonxonasi, katta xonasi, bo'm-bo'sh uy. Lekin gaz, svet, suvda muammosi yo'q. Bitta divani bor xolos. Birinchi qavatda bu dahliz qismi, ya'ni proxoshkadan kirgandagi qismi oshxona. Qilingan oshxona balkonga ko'chgan, balkondagi oshxona. Suvlari bor, suvdan muammo yo'q. Tomoni balkoni. Ko'rib turibsiz. Mana bu yerda dushi bilan hojatxonasi bor. O'ziga yarasha moddagina remont. Xonadon ijara narxi 1.200.000 oxiri taqalgani. Oluvchilar biz telefon raqamini qoldiramiz, batafsil ma'lumot berib o'tamiz.